Mega скидка narxlarda Chery Arrizo 6 Pro avtomobillariga ham Malibular ahamiyat berib qo'ysa, bir kunda ikkita, uchta Malibu qo'yapmiz. Boyagi ham Malibu XL deydi, bunisi 1,5 turbinaga endilikda propan va Cheryga ham propan установка qilib beryapmiz. Narx-navoz qiziq bo'lsa, siz albatta obuna bo'ling. Bir kun sizga xuddi shunday xizmat kerak bo'lganda bizni qidirib qolmasligi uchun. Chery 6 Pro, 7 Pro, 8 Pro barchasiga propan идеальный tushadi. Hammaga tortishi zo'r bo'ladi. Ish sifatiga bitta ahamiyat berib qo'ysanglar, скоростной форсунка larda чётко qilib ATK reduktorlarni установка qilyapmiz. Malibu 1,5 turbinaga ham xuddi shu xizmat, bu GDI motor bo'ladi. Shuning uchun специально o'zida yurg'izadigan стак original miyalar bilan чётко qilib установка qildik. Солдатный форсунка lar taqrab qo'yganmiz. Ahamiyat berib qo'yasizlar. Narxi qiziq bo'lsa, pastda raqam qoldiramiz. Bilasiz, Sirdaryo metangaz eng sifatli va arzon narxda sizga propanni va metanni taklif qiladi. Shoshilib qo'yadiganlar, mega скидка larimizga oz muhlat qoldi tugashiga.